oltin kesim bu o'zi nima bu oltin qoidani insoniyat qanday payqab qolgan kim uni kashf etgan nahotki biz ko'rgan va bilgan minglab narsalarning tashqi ko'rinishini qandaydir bir narsa umumiylashtirib tursa nega bizga buni aytishmagan nega haligacha aksarimiz bu haqda bilmaymiz buning ikkita ochiq sababini ko'rishingiz mumkin birinchi agar siz borliqdagi yaratilmishlarning tashqi tuzilishini qandaydir bir xil bo'lganda ham mukammal bir uslubdagi o'lchov qoidasi mavjud ekanini bir oz tafakkur qilib ko'rsangiz bu dunyoda hech bir narsa shunchaki o'z o'zidan paydo bo'lib qolmaganligi ya'ni koinot va undagi jamiki narsalarning yagona yaratuvchisi bor ekani haqida yanada tafakkur qila boshlaysiz ikkinchi sizning ba'zi sohalarda muvaffaqiyatga erishishingiz hammaga ham kerak emas ushbu ketma ketlik bilan bog'liq o'lchov orqali juda ko'p jabhalarda muvaffaqiyatlarga erishish mumkin jumladan dizayn arxitektura veb dizayn rassomchilik va hokazo chunki ushbu o'lchov qoidasining kelib chiqishi inson zotining aqliy salohiyati natijasi emas ushbu oltin qoida matematik sonlar ketma ketligi bilan bog'liq bo'lgan shunday bir munosabatki sizni o'rab turgan olamdagi deyarli har bir yaratilmishda bu qoidani ko'rishingiz mumkin ushbu qoidadan to'g'ri foydalangan holda ishlab chiqilgan tasvir insonning ko'ziga o'zgacha bir estetik zavq bag'ishlaydi sonlar ketma ketligini esa italyan matematigi fibonachi tahallusiga ega bo'lgan <imitation> Леонардо Пизанский ilk bor kashf etgan ва fanga kiritgan Шу сабабдан бу сонлар кетма-кетлиги Фибоначчи сонлари деган ном олган. Кетма-кетликдаги боғлиқлик жуда sodda Ҳар бир сон ўздан олдинги иккитасининг йиғиндисига, яъни қўшилганига тенг. Масалан, 0 bir bir ikki uch besh sakkiz o'n uch yigirma bir o'ttiz to'rt va hokazo payqagan bo'lsangiz nol qo'shuv bir birga teng bir qo'shuv bir ikki bir qo'shuv ikki uch va hokazo o'n uch qo'shuv yigirma bir o'ttiz to'rt shuningdek bu ketma ketlikda yana bir ajoyib xususiyat bor 5 raqamidan boshlab istalgan sonni o'zidan oldingisiga bo'ladigan bo'lsak taqriban bir natijasiga ega bo'lamiz 13-chi raqamdan boshlab esa natijalarning bari taqriban bir ga teng bo'ladi va aynan ana shu son oltin raqam deya nom olgan yanada batafsilroq aytadigan bo'lsak 1 taqsim bir, bir nisbati ushbu qoidaning chizmasini ko'rib o'taylik bunda kvadratlar tomoni yuqorida ko'rib turganimiz sonlar ketma ketligi bilan bir xilda ya'ni 1, 1, 2, 3, 5, 8 va hokazo endi esa bu kvadratlarni aylantirib joylashtirish holatidagi bir shaklda terib chiqamiz ko'rib turganingiz esa oltin kesmaning diagrammasi endi esa ushbu diagramma ichidan kvadratlarning mos burchaklardan spiral chizib olamiz bu esa ba'zalarga ma'lum bo'lgan oltin spiral aynan ana shu spiral bilan bog'liq shakllar dunyodagi deyarli har bir yaratilmishda uchraydi dengiz chig'inoqlari shilliqqur chig'inog'i to'fonlar galaktikalar o'simlik hayvonot olami va hokazo albatta insonning butun tanasi hamda yuz tuzilishi ham aynan oltin taqsimot bilan uzviy bog'liq bilasizmi siz bugundan boshlab ushbu oltin kesma va spiralni dizaynda ham ishlatishingiz mumkin bu orqali siz ajoyib bir estetik ijod namunasiga ega bo'lasiz ushbu bir taqsim bir butun mingda olti yuz o'n sakkiz nisbati sizga o'zgacha go'zallikka erishishingizda sababchi bo'lishi mumkin shunchaki to'g'ri qo'llanishni o'rganib olsangiz bas masalan oddiygina biror bir matnni yozyapsiz deylik uning nomini yoki kirish qismini kattaroq shriftda qilasiz ammo qanday nisbatda ha aynan bir taqsim bir butun mingda olti yuz o'n sakkiz nisbatida aytaylik asosiy matn o'n besh shriftda endi kirishni qanday hajmda qilish kerak o'n besh ko'paytirilgan bir butun mingda olti yuz o'n sakkiz barobar yigirma to'rt butun yuzda yigirma yetti shuningdek rasmlar bilan bog'liq dizaynda ham oltin kesmadan foydalangan holda rasmdagi keraksiz qismlarni kesib yuborishingiz va yanada o'zgacha bir estetik go'zallik erishishingiz mumkin veb dizaynerlar ham aynan ushbu oltin taqsimot orqali yuqori natijalarga erishishlari mumkin shuningdek logotiplar yasashda bilasizmi twitter pepsi apple kabi mashhur kompaniyalar o'z logolarini yasashda aynan ushbu taqsimot qonunidan foydalanishgan shuningdek boshqa bir qancha kompaniyalar ushbu ma'lumotlardan olinajak foydamiz dunyo shunchaki o'z o'zidan yaralib qolgan deya ba'zi safsatalarni ko'tarib yurganlarning qarishi qanchalar xato ekani hamda alloh subhanahu va taoloning qanchalar hikmatli va buyuk yaratuvchi zot ekanini yana bir bor qalbimizga qayt etib qo'yishimizdir eng go'zal yaratuvchi ya'ni yo'qdan bor qiluvchi bo'lmish alloh barokatlidir buyukdir mu'minun surasi o'n to'rtinchi oyat u barcha narsani xalq qilib yaratib raso qilib qo'ygan zotdir alo surasi ikkinchi oyat payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam ko'zguga qarasalar allohim yaratilishimni go'zal qilganingdek xulqimni ham go'zal qilgin der edilar allohning panohida bo'ling vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh